Yaqinlari kim? Men aka, akasiman. Keling. Tez ham teskari bo'lib, o'ng oyog'i bilan kiraverasiz. Qabr kovlanishi og'ir bo'ldi. Biror narsa bo'lsa ichkarida ko'rsa aytarsiz. Bir nega qiyin bo'ladi ko'rishga? Mahkam. Yo'q, kirmayman qabrga. Kirmayman. Kirmayman. Yo'q, aka, to'xtang. To'xtang, aka. Boshlardan keyin. Boshlardan keyin. Nimaga bu yer qorong'i? Bu yer qorong'ilikdan qo'rqaman. Aka, aka, mani o'zim tashlab ketmang, iltimos, o'tinaman. Aka, Rozi bo'l ukam. nimaga rozi rozi bo'l. bo'laman? Aka, Savol-javobing oson bo'lsin ukam. O'tinib so'rayman. Mani yolg'iz tashlab ketmang, Qani, qo'rqaman, sizga to'xtanglar. To'xtanglar, iltimos. Eshitinglar mani. Nimagadir qo'rqib ketyapman. Qo'rqib ketyapman, aka, to'xtang. To'xtang. Eshitinglar odamlar mani. Eshitasizlarmi, yo'qmi? To'xtang, yo'q. Qorong'ilashib ketyapti, yo'q. Tinchlikmi? Yomon tush ko'rdingmi? Men ham bundan bitta tortib oldim tabletkadan keyin. Vashpi zo'r ketadi. Yo'q. Kerak emas.